biz od, oddiy odammiz sрок o'tgan dorilarni ham ytashishadi voy bechora tabiat sizga muhtoj emas nima qilishimiz mumkin o'zbekistonda umuman utilizatsiya punkti yo'q boshida man o'yladim bu haligi ikki ming elliginchi yilda yer musor bilan to'lib ketganda ayollarni kiyimi taxminan shunaqa bo'ladi degan o'zimga boshimga hazil keluvdi lekin xullas mana bilmaydiganlar ko'p paketlardan o'zingga kiyim yasab shaharda aylanib yurding shu paketli такой kiyimda bu maqsadi nima edi demak har bitta odam yiliga olti yuz ellikta va olti yuz ellik tire mingta paket ishlatadi bu gapni aytganimda ko'zingizni oldiga hech narsa kelmaydi chunki yo'q unaqa представления да nima unaqa qanaqa ko'rinishda bo'ladi shuncha paket bilmaymiz man xohladimki shu masshtabni odamlar ko'zi bilan ko'rsin вообще t mingta paket tikmoqchi edim u nimaga o'zi nechta edi a ikki yuz ellikta ikki yuz ellikta paket ikki yuz ellikta sig'di boshqa sig'mas ekan bu demak uchdan biri bir yil ishlatadigan paketimizni uchdan biri mani ko'rganda odamlar deyishdi lekin bu narsani siz bir yilni yarmida ham chiqarib tashlaysiz shu chunki bitta paketni ishlatilish davri yashash davri deyiladi bu o'n daqiqa o'n ikki daqiqa maksimum demak siz mana oldingiz nima deydi pul oldingiz bordingiz magazinga non oldingiz uyga keldingiz nonni yedingiz paketni yedigizolib tashladi р mana shu narsani ko'rsatish uchun aha uh -huh. paket qancha uh, yotadiki ha chiriydi paket chirimaydi u uh faqat mayda bo'laklarga bo'linadi masalan olmani po'chog'i chiriydi paket chirimaydi chunki u uh tabiiy -huh. emas ikki yuz yil chiriydi bitta paket bo'lsa desa bo'lmaydi mayda bo'laklarga bo'linadi bu mikroplastik hisoblanadi mikroplastik esa допустим bu poligonga tushdi paket bizda utilizatsiya yo'q bizda переработка yo'q bor переработка lekin u biznesmenlar tomonidan qilinadi ekologiya uchun emas pul topish uchun qilinadi va hamma paket ham переработкаga mos emas demak u poligonga borgandan keyin birinchi yoqishadi keyin ko'mishadi nechadir yil yotadi o'sha ikki yuz yil demak chirib ketadi mayda bo'laklarga bo'linib mikroplastikka aylanadi uni biz ko'rmaymiz mikroplastik bu mikrob degan narsa и bu narsa допуstim ohangaronda bo'layotgan bo'lsa bozorga boramizda biz tarvuz olyeymiz e, tarvuz yangi yo'lda o'sgan lekin o'sha tarvuzni ichida ham mana shu mikroplastik bo'ladi chunki nah. tabiat yopiq doira o'sha mana bu mikroplastik bitta joyda turmaydi suv havo tuproq shamol hammasini natijasida u hamma yeyotgan narsamizga ichayotgan suvimiz tarkibiga kiradi biz uni ko'rmaymiz chunki u mikrobdaki kichkina tabiat olmadimi bu narsani справиться olmadimi odam organizmi ham справиться olmaydi chunki bizar tabiatni davomimiz mm -hmm. demak qayerdadir yig'iladi bu mm -hmm. mikroplastik man qaysidir maqolada o'qidim odamlarni o'pkasida mikroplastik topish boshlashgan undi yaqin ha o'pkalarimizda endi ana asha mayda mayda so, zarrachalar darajasidagi kichkina plastiklar o'pkamizda yig'ilyapti endi chunki mm -hmm. ana shu havo bilan mm -hmm. nafas olyapmiz mm -hmm. to'g'rimi o'zi odamlar bilishmaydi oldin esingdami batareya haqida video qilganmiz hozir ham eslatib o'tsak bo'ladi batareya xuddi mm -hmm. shu qanaqadir mana shu tabiatni sikliga zarar ko'rsatadi batareyani ichida qo'rg'oshim bor simob bor eng asosiysi rututь borku atrofidagi qobiq o'sha batareyani atrofidagi qobiq ana shu moddalarni ushlab turadi tarqab ketmasligi mm -hmm, mm -hmm, uchun mm -hmm. batareyani ishlatib bo'lamiz ishlatib bo'lganimizdan keyin uni musorga tashlaymiz musorga tashlaganimizdan keyin u yerda yotadi va ozgindan keyin o'sha ustidagi himoyalovchi qobiq zanglashshni boshlaydi i ichidagi narsalar tarqab ketadi yerga yer zaharlaydi radiatsiyalaydi qancha edi bitta batareya yigirma metr kvadrat yer bitta xonadonni bitta batareya bitta xonadon yerni maydonni zaharlaydi va to'rt yuz litr suv ha va to'rt yuz litr suvni zaharlaydi keyin ana o'sha suvlar o'sha yerlarda o'sgan narsalar radiatsiyalangan tuproq radiatsiyalangan suv bizaga meva va sabzavot ko'rinishida o'zimizga qaytib keladi to'ppa to'g'ri <tortor>, да да tabiatga nima bersang o'shani u qaytaradi faqat hmm. boshqa ko'rinishda и e, siz uni odamlar buni ko'rolmaydi bu esa odamni umrini qisqartiradi вот olimlarni aytishicha mikroplastik sababli aynan odamlarni umri kelajakda ellik uh, yilga mana hozir yetmish yil bo'lsa ellik yilga tushishi mumkin qisqarib ketadi odamlarni umri chunki organizm u bilan spravitся qila olmaydi lekin hozir mana bilaman batareyani qayta ishlash uchun o'sha utilizatsiya punktlarimiz yo'q o'zbekistonda uh -huh. uh -huh. lekin uh, qanaqa punktlar bor ya'ni masalan boshqa qanaqadir moddalarni utilizatsiya qilish uchun mana shu plastikka o'xshagan balki paketga o'xshagan boshqa narsalarni zararsiz utilizatsiya qilib yuborish uchun punktlarimiz bormi o'zbekistonda o'zbekistonda umuman utilizatsiya punkti yo'q umuman bitta nega bizda переработка bor zavodlar bor u uh -huh. uh, zavodlarni biznesmenlar ochadi uh, ko'rgan bo'lsak uh, obodonlashtirish ishchilari musor uh, punktlarida ishlaydigan uh ishchilar lo'lalar musorlarni yig'ib yuradida uni uh -huh. olib borib sotadi to'g'rimi uh -huh. uh, mana bu aralashib yotgan selofandan uh, qora selafanlar borku sifatsiz selofanlar uh -huh. o'shalarni chiqarishadi yoki ani parniklarga yopadigan selofanlar chiqarishadi uh -huh. uh, plastikdan ham nimadirlar chiqaradi lekin buni ekologik tarafdan toza bo'lsin переработка bo'lsin deb chqaishmaydi bu arzon xomashyo hisoblanadi shuning uchun qilishadi biznesmenlar hattoki o'ylashmaydi bu tabiatga foydali agar o'sha мусорlarni orasida silafanni orasida yaxshilari yomonlari bo'lsa olib сразу yerga tashlab yuborishadi ularni umuman ishi yo'q bu bilan faqat pul topish uchun qilinadi bu своего рода как бы этот мусорная мафия o'zini ishchilari bor o'zini tizimi bor va bu tizim ishlaydi xuddi bangladeshdaki u yerda ham odamlar qiladi bu narsani pul topish uchun qiladi biznesmenlar o'shani qayshldi да shunaqa lekin o'zi butun dunyoda birinchi bo'lib tadbirkorlar biznesmenlar qanaqadir mana shunaqa jarayonlarni yo'lga qo'yib berishadida ya'ni boshlab berishadi boshida pul uchun qilinadi keyin jamiyatda ushbu yo'nalish rivojlangani uchun sekin sekin jamiyatni o'zi ham shu narsani qiladigan bo'lib ketadida masalan faqat pul uchun qilingan bo'lar edi keyin hamma mana shu bilan shug'ullangani uchun qandaydir protsess paydo bo'lib уже jamiyat ham tabiat uchun shu narsani qilishni boshlab ketadi ya'ni mm -hmm. infrastruktura sekin sekin paydo bo'lishni boshladi ya'ni boshlaydi ya'ni um, mana shunaqa narsalarni biznesmenlar boshlab beradi ular mana shu yo'nalishga qanaqadir popularizatsiya bergani uchun keyin jamiyatga ham mm o'tib -hmm. ketadi aslida man shaxsan o'zim masalan sanfa kompaniyasini bilaman ular mana plastik yig'ishadi mm -hmm. butilkalarni mana ko'chada butilkalarni tashlab yuboramizku maxsus mm -hmm. odamlar ana shu butilkalarni yig'ib ularga olib kelib berishadi ular ana shu butilkalarni qayta ishlab holofaber анақа наполнитель ishlab chiqarishadi yoki masalan anavi linoliumi tagi bo'ladiku mana linolium usti bo'ladi biza oyoq bilan bosadigan joyimiz bo'ladi orqasi bo'ladi unaqa chitir chitir oq narsasi ana o'sha narsalarni и a yastiqlarni ichiga patni o'rniga наполнитель anaqa chiqarishadi ya'ni o'sha наполнитель и anaqa одеяло ko'rpalarni ko'rpalarni ichiga ham наполнитель qilib chiqarishadi keyin o'sha narsalardan adashmasam sun'iy anaqa sun'iy charm sun'iy charm chiqarishadi ya'ni biznesmenlar ha bu buni pul uchun qilishadi lekin qilayotgan ishi yomon deyolmaymiz chunki chunki bu hozir yagona davlatdagi yagona qayta ishlash tizimi va bu hozir biznesmenlar qo'lida lekin ba'zi narsalar masalan utilizatsiya punktlari bu davlat tomonidan qilinishi kerak chunki utilizatsiyadan pul topib bo'lmaydi lekin utilizatsiya juda muhim bizda meditsinskiy отход bor опасный отход ya'ni batareya lampochka umuman ichida ozgina bo'lsa ham akkumulyятor bo'lgan hamma <imitation> chiqindi u xavfli chiqindi hisoblanadi uni hammasi hozir yerga ketyapti masalan um, meditsinskiy tibbiyot uh, chiqindilarini olsak u o'sha bolnitsadan chiqadi qancha ichida mikrobi bor qancha kasallik bor a a shpritslarmi spritslar hammasi dorilar masalan srok o'tgan dorilarni ham yerga tashlashadi bu ko'milib ketadi o'sha xuddi batareyadagi suv o'sha tuproq natijasida yemiriladi va u ham tarqalib ketadi yani, ha u ham polimerlardan qilinganku to'g'rimi mm -hmm, bu noto'g'ri mm -hmm. uh, o'sha masalan dorilar kuchli dorilar bor boshqa bor hammasi yerga ta'sir qiladi и uni davlat qilmasa biznesmenlar qilmaydi chunki mm -hmm. undan pul kelmaydi shuning uchun bu narsani davlat qilish kerak переработка ham qaysidir tarafdan davlat tomonidan qo'llab quvvatlanishi kerak masalan subsidiyalar berilishi kerak ularga joy masalan imtiyozli berilishi kerak shunda faqatgina biznesmenlar emas umuman ekologiyaga befarq bo'lmagan yoshlar ham bu narsani nima deydi yo'lga qo'ya oladi o'zi aytgancha ko'pchilik bilmaydi nega mana hozir plastik bu tabiiy modda emasligini aytdik ko'pchilik buni logikasini tushunmaydi o'zi mana polimerlar qayerdan bo'ladi yaqinda orolga borib keluvdik g'arbiy orolga neft qayerdan paydo bo'lishi uni qanaqa topilishi qanaqa qilib qazib olinishi и qanaqa qilib ana shu neft bilan gaz hamma bizni ishlatayotgan narsalarimizga aylanish haqida video olguvdik ikki uch kunda chiqadi balki u podkast chiqqanda chiqib bo'lgan bo'lar masalan mana mana shu mikrofonni qaysidir detallari ba'zi bir kiyimlarimiz mana masalan krossovkani mana bu joylari mm. rezinali joylari telefon monitor televizor pult xullas atrofimizga sakson yetmish foiz narsalar neftdan qilinadi mm -hmm. qanaqa qilib qilinadi neft mana qazib olinadiku hozir odam o'ylashi mumkin u nima moydan mm -hmm. <coughs> qilinganmi deb o'ylash mumkin yo'q aslida <coughs> neftni qaynatishganda ichidan undan moddala mm -hmm. mm -hmm. uh, Ta moddalar ajralib chiqadida yengil uglevodorodlar va ularni yana bir marta perolis qilib qaynatishganda ichidan o'sha tabiatda yo'q polimerlar paydo bo'ladi tabiatda yo'q moddalar plastikki kichik kichik moddalari ya'ni mana любой narsani mahkam mahkam bir biriga ushlab beradigan modda polimerlar paydo mm -hmm. bo'ladida ularni paketlarga solib poroshokka o'xshagan bo'ladi paketlarga solib o'sha har xil boshqa zavodlarga sotishadi har xil boshqa zavodlar polietilen etilendan polimerlarni bir turi u polietilen etilen mm -hmm. ulardan o'sha har bir zavod qaysidir biri kauchukdan oyoq kiyimlar chiqaradi mm -hmm. qaysidir biri o'sha paketlar chiqaradi qaysidir bir zavodlar там idish tovoq chiqaradi choynak elektro choynaklar borku shanaqalar mm -hmm. qaysidir zavod yo'l uchun materiallarni chiqarishadi mm -hmm. e, ya'ni yo'llar ham neftdan qilingan и mana shu narsa tabiatda aslida yo'q bo'lgani uchun ya'ni o'zimizni zavodda uh, mm -hmm. bu narsani ishlab chiqarganimiz uchun to'g'ri aytding tabiat uni boshidan olmaydi boshdan круговорот ya'ni anaqa d doiraga qo'shib olmaydi xullas mana shu deb chirimaydi keyin o'zi вahе g'arbiy orolga borganimizda suvgacha ham yetib bordik и o'shani yonida buravoy stansiya joylashgan edi o'sha neft qazib oladigan joy suvgacha bordik qarasak bir mislsiz katta daryo haliyam orol dengizi suv ko'p rostdan ham biza kichkina odammiz bizaga suv ko'pdek tuyuladi mm -hmm. vu dedik de, haligacha suv bor ekan deb ozgina xursand bo'ldik ozgina oyog'ni chayqadik keyin bo'ldi qaytib ketdik videoni oldik nukusga qaytganimizda советсkий muzeyga mm -hmm. bordikda u yerda suv haqida xotira degan выстavka bo'layotgan mm -hmm. ekan u yerda mana shu bizga biza ko'rgan suv undan bir necha marta katta oldin suv bo'lgan ya'ni большая вода katta suv deb aytilgan ekan shu biza ko'rganimizda bu bir kichkina parchasi ha odamlar o'sha orol dengizi katta to'liq ko'rinishda bo'lganda uni atrofida yashashgan uni atrofda hayotini qurgank kemalari bo'lgan odamlarni kemalari baliqchilik bilan shug'ullana baliqchilik bilan shug'ullangan o'sha suv anaqa kartinalar yordamida uh, oldin hayot qanaqa bo'lganligini ko'rsatib qo'yishganda mm -hmm. o'sha payt butun hayot buzilib ketganligini ko'zimizdan ko'zimiz bilan ko'rdik o'zimiz sezib qoldik o'sha payt mana mm -hmm. shu narsani odam borib orol dengiziga borib suvni ko'rib keyin muzey советскогоda agar mana shu kartinalarni oldingi holatni ko'rmasa sezmas ekan sezmas ekan umuman bizada o'ylashadi odamlar orol dengizi xuddi chorvoqqa o'xshagan narsa bo'lgan ko'l bo'lgan deb o'ylashadi lekin aslida u dengiz bo'lgan полноценный dengiz va yo'q u dengiz deb ataladi aslida ko'l ko'lu ko'lu lekin u juda katta bo'lgan ha ha просто dengiz deb aytiladi z deb aytiladi o'zi aslida oldingi paytga qarasak tarixga hamma hayot sivilizatsiya suvni oldida bo'lgan suvni oldida boshlangan amudaryo там suv bor joyda hayot bo'lgan va hozirda o'sha orol dengizi qurigani bu tabiat uchun katastrofa emas tabiat bu bilan yashayveradi masalan o'sha yerga borgan bo'lsanglar ko'rgan bo'lsanglar kerak hayvonlar bor tabiat yashayapti hayvonlar bor baliqlar bor sudralib yuruvchilar bor qanaqadir bo'lsa ham hayot o'lib qolmagan bor faqat odamlar yasha olmaydi chunki odamlarga mos yer qolmagan ichishga mos suv qolmagan va yashash uchun biror bir resurs qolmagan odamzod biron bir narsa qilayotganda tabiatga zarar beradigan u o'ziga zarar beradi chunki agar shunaqa qilaversa ertaga u yashash uchun joy qolmaydi yurishi uchun tabiat o'zini o'zi tiklab oladi tabiat o'zini o'zi tiklaydi tabiat odamsiz ham yashayveradi faqat shuning man uchun ham mana frazalar juda judayam noto'g'ri fraza tabiatga yordam bering nima deydi ona yerni asrang siz olmaysiz asra siz o'zingizni asrashingiz asra mumkin mana bu plastikdan voz kechsangiz umuman nima deydi bir marta idishdan voz kechsangiz batareyani yerga tashlamasangiz siz aslida o'zingizga yordam berasiz chunki tabiat sizga muhtoj emas batareyani uyda saqlash kerak mm -hmm, aytgancha shuni aytib qo'ymadik mm -hmm, mm -hmm. batareyani um, biron işte, bir quruq idishda baklashkami yoki karobkami o'shani ichida uyda saqlash kerak va uh, utilizatsiya punkti ochilishini kutish kerak o'zbekistonda ungacha esa tashlash kerak emas chunki uyimizda и так shuncha keraki narsaga joy bor unga ham joy topiladi qorong'i joyga qo'yilsa u hech narsa qilmaydi yaqinda shu haqida gapirganimda uh, izohlarda yozishdi biz o'zimizni zaharlaymizmi uyimizga qo'ysak o'zimiz zaharlab o'lib ketamizmi yo'q hech narsa qilmaydi uni usti uch martada uchta ma qoplamdan iborat u agar su suv tegmasa quyosh tushmasa hech namamayi hech qilmaydi va turaveradi necha yil bo'lsa turaveradi u ko'p to'lib qolmasa kerak yana bitta variant bu iloji boricha bir martalik batareyadan voz kechish kerak ko'p martaliklar bor zaryadlab boshqa mm -hmm. ko'rasa bo'ladigan va o'yinchoq olasizmi biron nima olasizmi o'sha batareyasi iloji boricha ko'p martalik bo'ladigan yoki umuman batareyasi ishlaydigan narsalarni na, qarash kerak mm -hmm. mana o'zi har xil davlatlarda utilizatsiya punktlari qachondir birinchi utilizatsiya punktlari ochilganku qanaqadir mm -hmm. tartibi bormi masalan balki birinchi plastikka uh, utilizatsiya qiladigan joy ochilari yoki masalan batareyani birinchi bo'lib utilizatsiya qiladigan joy ja ochilishi kerakdir o'zi mana shu utilizatsiya punktlari ochilishining jarayoni davlatlarda qanaqa boshlanadi birinchi bo'lib опасный отход ya'ni o'sha zararli xavfli chiqindilarni utilizatsiya qilish punkti ochilishi kerak birinchi uh -huh. bo'lib plastik va o'sha qog'oz ularni ko'pincha zavodlari o'sha biznesmenlar tomonidan qilinadigan qanaqadir baribir tizimi bo'ladi birinchi bo'lib davlat qilishi kerak bo'lgan narsa bu xavfli chiqindilarni bir narsa qilish kerak bu o'sha meditsinskiй оtxodlar boshqa aslida o'sha qaralganda ko'pincha davlatlar birinchi o'sha xavfli chiqindilarni utilizatsiya qilishdan boshlaydi uyog'ini sekin sekin qilaveradi masalan hattoki organik chiqindilarni ham utilizatsiya qilish mumkin bu mana po'choq mana bu bizda kuz kelyapti yaqinda barglar shox shappalar bizda yotadi olib borib poligonga tashlaydi poligonda u organika bilan plastik hammasi pamperslar bilan aralashib yotaveradi ko'mib tashlashadi uni ikki yuz yil chiriyveradi tasavvur qiling paket ikki yuz yil chiriydi deyapmiz siz nima qilasiz uyda paketni paket, no ochasiz ichiga kecha ke, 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 kartoshka qovurib bergansiz kartoshkani soladi pampers soladi одноразовый idishlarni soladi hammasini ajg'itib bijg'itib tashlaydi urnaga bizda asosiy poligonga borguncha uchtacha etap bor odamlar o'sha yerda мусор qidirishadi сортировка qilib pul, pul topish uchun mусor qidirishadi demak birinchisi bu o'zingizni o'sha punktingizdagi ishchi bizda hamma punktda odam yashaydi o'sha odam ishlaydi u e, nima deydi qo'shimcha e, pul topish maqsadida siz olib kelgan chiqindingizni saralaydida undan pul topadi bizda hozir nimalar bor baгlaska saralanadi alyuminiy idishlar borku energetikdan qoladigan yani, uni saralashadi e, silofan qog'oz mana shu uchta to'rttasini ular pul topishadi hmm. agar siz ajg'itib bijg'itib aralashtirib olib borsa odam birinchi punktda odam ochadida ey buni olmayman deydi tashaydi ikkinchi punktga borganda ham u yerda ham odam bora u ham qaraydi e ololmayman deb tashlaydi uchinchi punktda ham hattoki poligonni o'ziga borganda ham odamlar bor o'sha pulga muhtoj bo'lgan odamlar ular ham qaraydi agar qo'lga elishadigan narsa bo'lmasa bu ko'milib ketadi endi ikki yuz yil chiriygan paket besh kun o'n kunda ichiriydigan kartoshkani po'chog'iga chirishga bermaydi hmm. ichida qolib ketadi u ikki hmm. yuz yil qolib ketadi endi tasavvur qil mana bu paketni ichida sassiq narsalar qolib ketsa uch kun uyda nima bo'ladi paket, hmm. paket qanaqa toza qanaqa yangi bo'lmasin o'sha sassiq suv chiqadi qayedandir chiqib ketadi to'g'rimi mana shu ikki yuz yil mana shu sassiq uh, nima suv uh, ularni ichidagi reaksiya orqali chiqadi sassiq hmm. modda bu oddiygina sassiq suv emas u uh, zararli moddalar paket yana <imly> buni ustiga qo'shiladi yomg'ir yer quyosh hammasini ta'siri qo'shiladida ular ikki yuz yil reaksiyaga kirishib bir biri bilan urishib man buni oddiy tilda tushuntiraman paket ushlab turadi katta paxanda erkak kishi ushlab turib ichidagi organika chiqaman chiqaman qo'yib yuor desa qo'yyuormayotgandek bo'ladi va undan suv oqadi qon oqadi xuddi shunaqa bijg'itib qo'yganidan keyin u zararli modda ikki yuz yil yerni zaharlaydi yomg'ir yog'ganda o'sha ichidagi sassiq moddalar pastga yer osti suvlari tushadi yer asi suvlari biz ichamiz bu ichimlik suvi hisoblanadi toshkentda u filtratsiya qilinadi viloyatlarda to'g'ridan to'g'ri ichadi demak u yaxshi suv emas quyosh bo'lganda esa bu ko'tariladi va natijada yerni zaharlaydi tuproqni yer os suvlarini ya'ni o'sha sassi suvlar bug'lanadi to'g'rimi baribir ha. bu hamma moddalar o'sha ikki yuz yil mana shu barba nima deydi mana shu kurash bo'ladi agar siz saralasangiz

talab qilishni boshlasa davlat ham qilib beradi tizimni man mana shu narsani bilmagan ekanman oldin yevropada odamlar masalan hattoki uyni ham musorni saralaydiku ha bu to'g'ri narsaligini tushunardim lekin ularni ichki motivatsiyasini tushunmasdim rost nega man avtomatik tarzda nega shu narsani qila olishadi ya'ni biz ham bu narsa kerak ekanligini qayerdandir tushunbtirib qilmaymizku baribir ularni motivatsiyasi nima ekan deb o'ylaganmanda manbu lekin mana shu zanjirni bilmasdim mm -hmm. ya'ni bitta odam saralaydi saralamasa ikkinchisi ham saralamaydi u ham saralamasa keyin ko'milib ketadi mm -hmm. keyin reaksiya bo'lib zahari chiqishini bilmasdim to'g'risini mm -hmm. aytsam uh, bizada ko'rib turamiz musor qutilari paydo bo'lgan mm -hmm. uh, plastikka alohidaaaqa qog'ozga ah, alohida отходga uh, alohida mm -hmm. lekin oxirgi payt har safar ko'chada shu narsani ko'rib qolganimda sani отметка qilib anaqa sanga yuborgim keladi aralashib yotadi korzinkani oldida masalan oxirgi oh safar ko'rgundim mm -hmm. mana o'zimni shaxsiy muammoyim uchchala rangda yashil sariq qizil quti mm -hmm. bo'ladiku mm -hmm. uchalasi uh, ham har xil modda uchun uh, ajratilgan mm -hmm. lekin har safar borib o'qiyman так qog'ozi qaysi idi plastik qaysi deb yeah, o'qiymanda nah. muammosi shuki ba'zi bir magazinlarda ularni hattoki teskarisiga qo'yib qo'yishadida вообще hech nima yozilmagan bo'ladi mm -hmm. ya'ni yozuvini qaysi biriga plastik tashlash kerakligini bilish uchun devorni orqasiga o'tib qarash kerak bu narsa hamma yoqda shunaqami ya'ni hamma yoqda shunchaki mana plastik qog'oz deb yozilib qo'yilganmi mm -hmm. rivojlangan davlatlarda ham yoki u uh, yerda masalan qutilar qanaqadir ko'rinishi boshqachami ya'ni odamlar uchun bu osonlashtirilganmi protsess yo'q yo yo'q yo, hamma joyda bir xil uh, bizdagi urnalarni xatosi hattoki bir xil joyda masalan qizil organik uh, chiqindilar uchun bo'lsa boshqa joyda qizil qog'ozlar qo qo uchun mana shu nakleykasi borku shu mm. noto'g'ri yopishtirilgan i mm. hamma joyda har xil bizda bitta uh, ko'zi ojiz qiz -koz bor edi o'sha aytgandi man saralayman lekin ko'zim ojiz bo'lgani uchun manga bitta narsa kerak mana qizil organikagami bo'ldi organikaga bo'lishi kerak man giren, bir joyga boraman deydi bir joyda de bu qizil nima qog'ozga deydi bir joyda de organika uchun man qiynalib ketyapman deyapti ko'zi ojiz qiz ko'zi nima deydi sog'lom bo'lgan odamlar ham bu narsani qiynaladi chunki xato umuman tizim xato qilingan nimaga afsuski ko'cha ko'rsinga qilingan prezidentni qarorlari bor chiqindini saralash tizimiga o'tish chiqindini o'sha utilizatsiya qilish hammasi tizimga o'tishi haqida lekin bajarish har safargidek o'sha noto'g'ri bajarilyapti odamlar saralasa ham uni bitta mashina olib ketayotganini ko'radida keyingi safar saralamaydi va bu haqida tushuntirish ishlari yo'q masalan paket oddiy paketni olaylik paket to'rt yil oldin pulli qilindi va qaysidir miqdordagi paketlar chiqarish taqiqlandi lekin bu odamlarga tushuntirilmadi nimaga pulli bo'ldi nimaga uni olish kerak emas mass mediada umuman televizorda radioda hamma joyda bu tushuntirilishi kerak edi odamlar haligacha tushunmadi shuning uchun ham bozorga borsa tekinga beryapti sotuvchilar do'konlarda kassirlar настаивать qilishadi olgin deb odamlar esa требовать qiladi iste'molchilar paket berishni nima deydi talab qilishadi agar oddiy rulon paketga solib bersa ushiydiganga ham solib ber qanaqa hmm. olib ketaman deydi man o'sha paketlarni uh, kiyib chiqqanimdan keyin uh, uh, izohlarda juda ko'p savollar bo'ldi a biza musor solish uchun paket kerak bizaga unda nimadan foydalanamiz ham bizni odamlar yaxshi ko'radi nima deydi tragediya yasashni biror mm -hmm, narsadan ularga qulay uh, bo'lgan narsadan voz kech desa nima deydi <laughs> uh -huh. yo'q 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 masalan nam sochqlar haqida aytsam ham shunaqa yoq man o'lib qolaman oyog'im artmasa влажный salfeтka да влажная salfetka o'lib so qolaman deyishadi uh, afsuski biz yashaganmiz oldin nam sochiqlarsiz yashaganmiz oldin plastiksiz man aytaman ho'p hozir chiqindini paketga solib tashayapmiz oldin nimaga solib tashlaganmiz oldin ham bo'lganda chiqinda nimaga soli tashlagn помнишь ты yo'q yetti sakkiz yoshimizda oyimiz berardi chelak berardi ha chelak chelakni ichida shu organik chiqindi bo'lardi non alohida qilardikda uni alohida qilib borib to'kib keyin o'sha yerda suv bo'lardi suvda chayib kelardi uyga yana qo'yib qo'yardik hech narsa bo'lmagan o'lib qolmaganmiz va chiqindini bizar nima deydi yul yo'l yo'lakay ishga ketayotganda yoki o'qishga ketayotganda emas kechqurun vaqtimizni ajratib tashlab kelardik mana shu to'g'ri yo'l hozir odamlar judayam nima deydi band, band. juda yam o'sha yo'l yo'lakay qilishi kerak shuning uchun ham paketlarga solib olishadi agar paket suv oqsa yana bitta paketga solishadi tashlashadi hmm. o'ylashmaydi lekin buni alternativasi bor edi nam sochiqlarga ham keladigan bo'lsak bitta nam sochiq beshyuz yil ichradi va siz uni nimaga ishlatasiz u namsochiqni ichida ham plastik borda to to'g'rimi yanada chunki o'sa os, siz san aytgandek polietilen polimer hozir polietilen etilen polietilen tolalardan qilingan bo'ladi u oldin birinchi chiqqan namsochiq bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yilda chiqqan u tabiiy tolalardan qilingan zig'ir tolalari bor o'shalardan qilingan va u mundoq tortsa lattaga o'xshab yirtilgan hmm. va tez chirigan u faqat chaqaloqlarni nima deydi g'amxo'rlik qilish uchun yuvmasdan artib artib qo'yish uchun nimalar nima deydi jinsi a'zolarini artish uchun ishlatilgan popkalarini popkalarini <laughs> aynan chaqaloqlar uchun ishlatilgan odamlar qo'lini artib nima oliftagachilik qilmagan hozirgilari esa arzon pul top, pul topish uchun biznesmenlar tomonidan o'sha uh, polimerlardan qilinadi hmm. tolalardan qilinadi va ular plastik hisoblanadi agar bitta nam sochiqni qurib qolgandan keyin yoqsa u kichkina plastikka aylanib qoladi hmm. bu aslida plastik va u besh yuz yil chiriydi va biz o'ylaymizki nam sochiq qo'limizdagi mikroblarni oladi deb o'ylaymiz lekin aslida unaqa emas bu mif nam sochiq tarkibidagi o'sha suv borku namlik uni ichida ha spirt bor ichida o'sha tozalovchi vositalar bor lekin ular faqat o'n sekund ishlaydi buni internetga kirib ham o'qib ko'rsa bo'ladi o'n sekundda demak bizda mikrob mana shu yerda bo'lsa biz uni yoyamiz faqat mm -hmm. nimaga chunki mikroblar nam sharoitda ko'payadi ular mm -hmm. mana qotib turgan bo'ladida namsoqcha artib yuborgandan keyin yer xuddi lyodka o'xshab nima bo'lib qoladida mm -hmm. yugurib yugurib yurib ko'payib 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 sizga mm -hmm. rahmat deyotgan bo'ladi va bizni tanamiz yaxshi bakteriyalar bilan qoplangan faqat yomon bakteriya yo'q yaxshi bakteriyalar bor tanamizni o'zi yaxshi himoyalangan uni agar biz ishlatsak yaxshi bakteriyalarni o'ldiradi va qayta qayta ishlatish davomiy ishlatish teri kasalliklariga olib keladi nimaga masalan nam karantin paytida antiseptik ishlat qo'l qurib ketdiku masalan qizlar ham yuzini pardozini artsa mana shu ko'zini oldini artsa agar nam namsoch achishib ketadi qo'lingizni mana mana bu yerda achishib ketadi chunki bu nozik joylar hisoblanadi bular bildiradi a bular bildirmaydi chunki bu qattiq qatlam mana shu narsadan ko'p foydalansangiz teri kasalliklari allergiya himoya ah, qatlami o'lgandan keyin esa bu hamma mikrob qonga o'tadi qonga o'tgandan keyin nima deydi qon de, hamma butun organizm bo'ylab harakatlanadi va kasalliklarni yoyaveradi hozirgi kunda juda ko'p teri kasalliklari bor juda ko'p boshqa kasalliklar bor qon bilan bog'liq va hammasi bu endi faqat nam namsochiqdan deyolmayman mana shu baribir aloqasi bor nam sochiqni aytsam nima ishlatmanglar uni desa nima qilaman unda oyog'im man oyog'im kir bo'lib qoladimi deyishadi nima ishlatilgan oldin mana dadam ellik yosh bo'lsa bir marta ham nam sochiq ishlatmagan ikkita cho'ntagida ikkita ro'molcha bor bittasi oyoq kiyim uchun bittasi qo'l uchun yuvadi hamma joyda yu, qo'lingizni ovqatdan oldin yuvsangiz bo'ladi yuvadigan joyi bor e, yoki antiseptik antipkik, antiseptik qo'yib qo'ysangiz oldingizga sepasiz va nam ro'molchada artasiz yoki mm, ro'molchaga botirsa ro'molcha nam ro'molchaga aylanadi e, buni esa oyoqni artish mumkin har doim eki alternativa bor e, o'ylash kerak agar nam misol uchun besh yuz yil chiriydi yerga zarar deb bu sizni qiziqtirmasa unda o'zinizni organizmingiz uchun voz kechish kerak man to'g'ri tushundimmi demak nam sochiqlarni ishlatsak ularda ozgina spirt tarkibi bor bo'lsa ular sekin sekin qo'limizdagi foydali bakteriyalarni ham yo'q qilgani uchun himoya qatlamini yo'q qilgani uchun qo'limizdagi o'lmagan yomon bakteriyalar sekin sekin organizmga kirishni boshlaydi aha bu nimadan bu bola o'lib qoladi deb nam so'rasha qo'lni arta unchalik emas albatta lekin bu davomiy foydalanilsa albatta o'sha narsaga olib keladi buni o'qib ko'rish mumkin nimaga bu haqida juda ko'p gapirilmaydi chunki bu yaqinda chiqqan narsa bir asr bo'lgani yo'q shuning uchun odamlar bilmaydi ну okay tanangizga bo'lgan zarari tabiatga bo'lgan zarari tushundik bu hayvonlarga ham zararli okeanda juda ko'p nam sochiq bor u yerda ham ishlatishadi albatta g'arbda o'sha okeanda ular meduzaga o'xshab suzadi tasavvur qiling siz bilasizku suvda qanaqa sochingiz suzishini umuman salofan selafan va namsochiqlar meduzaga o'xshab suzgani uchun dengiz toshbaqalari baliqlar uni yeydi meduza deb o'ylaydi va tiqilib qoladida bu haqida juda ko'p rasmlar bor videolar bor lekin o'zbekistonda ho'p dengiz yo'q bizda bu muammo yo'q yo'q bizda ham bor bizda mol hol bor chorvoqqa ketish yo'lida ikkita ikkitay ikkita tarafingizda selafan va nam sochiq yotgan bo'ladi o'tlarni orasida o'sha yerda mol ham ko'rasizmi mol o'shani yeydi bilmasdan yeb qo'yadi va tiqilib nafasi bo'g'ilib o'ladi mm -hmm. lekin biz bizda bu haqida xabar chiqmaydi bizda bu haqida umuman gap nimaga chunki o'zbeklar uchun o'zbekiston uchun hayvon bu go'sht agar u tuxumdan qolsa ustidan qolsa uni so'yib yuborish kerak bo'g'ilib qolsa harom bo'lmasin bo'ldi so'yib yuborish kerak ichini ochadi qarasa oshqozonda selofan mana bu yerda nam sochiq ha ahmoq molda baribir selofan yeb bo'libdi deydi вот mana shu narsa bizda ham bor siz tasavvur qiling bitta oyog'ingizni besh daqiqa toza bo'lib turishi uchun ishlatgan o'sha besh yuz yillik namsochiq bitta hayvonni tirik jonni qiynalib o'lishiga sabab bo'ladi u necha kunlab nafas ololmaydi necha kunlab odamga ayta olmaydi va oxiri bo'g'ilib bo'g'ilib o'ladi bu juda dahshat narsa shuning uchun ham m yaqinda bitta narsa o'qidim avstraliya o'rmonlarida kimdir o'rmonga chiqqan nima deydi ovqat yeb yuradiyu aylanib o'sha yerda salafan ichida bo'lgan sendvich go'shtli sendvich bo'lgan yarmini yeb yarmini tashlab yuborgan selafan palafanbian hmm. u yerda leopard bo'lgan leopard o'sha go'sht hidiga kelib uni salafandan chiqarib bi yeyishni bilmaydi qo'rshib kelib qo'ygan <imit> leopard shunaqa mag'rur hayvon u yo'lga tushib ko'p g'arb davlatlarida bir tomoni uh, o'rmon bo'ladi bir tomoni shahar bo'ladi o'rtada yo'l bo'ladi o'sha yo'lga chiqib o'rtada turgan biron bir odam kelib shunga yordam berishini kutgan odamlar o'tgan qaytgan bilmagan nima qilishini oxiri maxsus odamlarni chaqirgandan keyin uni olib ketishgan boshqa qilgan tekshirgan lekin ulgurishmagan u o'lgan ichini ochib qarasa boyagi salafan mana shu yerdan boshlab mana shu yergacha cho'zilib ketgan u o'sha nafas oldirmay bo'g'ilib o'lgan bitta o'sha yegan narsani oxirigacha tashlamasdan mana bunaqa qilgandan shu narsa bitta hayvonni o'limiga sabab bo'ldi yaqinda ham kaskad deyilarmidi yomon akула borku oq qora a anaqa kasatka kasatkada kaсадка asад касаткalar videosi chiqib ketdi buni ham odamga kelib yordam so'ragan Hmm. odamlar o'shani orqasidan borsa boshqa kasadka dumi plastik nimaga o'ralib qolgan bo'lgan katta nimalarni hmm. bo'ladiyu dengizchilarni nimalari o'shanga o'ralib qolgan bo'lib uni tagida katta bir nimadir bo'lgan pastga tortib ketayotgan bo'lgan o'shani kesib uni qutqarishgan judayam ko'p hayvonlar mana shu plastik boshqa narsalarnita sababli qiynalib qiynalyapti toshbaqalarni burniga trubochkalar kola koladan qoladigan ichimlikdan qoladigan mm -hmm. trubochkalar mm -hmm. tiqilib mm qoladi -hmm. bu haqida juda ko'p rasmlar bor o'sha okean haqida nima deydi plastik polushin haqida mm. lekin bu bizda yo'q deb bo'lmaydi bizda ham hayvonlar bor shuning uchun ham aytaman o'zbeklarda ko'p judayam kam sonli odamlar hayvonni shunchaki o'zi uchun boqadi masalan mushuk kam boqishadi kuchuk harom deyishadi yaqinlashtirmay urib tashla ko'chada ko'rsa uradi shuning uchun ham juda ko'p жестокость bor chunki hayvon umuman hamma narsa bizni odamlar uchun foyda olib kelishi kerak masalan daraxt ekish man har doim daraxt ekish haqida gapirsam mevali daraxt ekaylik mevali daraxt ekaylik deyishadi xuddi o'sha daraxt foyda berishi kerak meva berishi kerak mevali daraxtni ko'chaga eksak mana ko'rib turibmiz bugun toshkent bo'ylab qancha o'rik yerda yotibdi qancha gilos yerda yotibdi olcha uni odamlar olmaydi chunki ko'chaniki man zormanmi shunga deydi lekin ekadi qushlar yeydi boshqa yemaydi uni yerga tushadi рasbos chiqadi daraxt ekamiz foydali bo'lsin meva bersin sigir olamiz bersin boshqa bersin sutdan qolsa so'yib tashla go'shtga topshir shu uchun ham bizda o'sha mushuk boqishgan qush boqilmaydi umuman hayvonlarga mehr yo'q hayvonlar biz uchun yoki nima deydi sirк sirkda zooparkda ko'rish mumkin bo'lgan narsa yoki bulbul chumchuq shunaqalarni ham ну sayrash uchun ha bulbul bilan bedana Be, bedana sayrash uchun ular sayramay qolsan nega sayramayapsan <laughs> toq toq <taq. laughs> sayra давай <da, vai. laughs> bu afsuski mana shu nima deydi iste'molchilik uh, pozitsiyasi hamma narsada o'sha iste'molchi menga bir narsa bersin foyda bersin bu hattoki to'ylarda ham bor masalan um, suyunchi berayotganda ro'yxat tuziladi kimni to'yi bo'lsa sadi ellik ming berdi yoziladi bu и e o'sha ro'yxat o'sha odamga beriladi pul bilan keyingi safar sadin to'yi bo'lganda o'sha odam qaraydi sadi nechi pul beribdi menga ellik elli ming beribdi man ham ellik ming beraman hamma narsa o'sha iste'molchilik nimasiga qurilgan ekologiya haqida ham bitta podkast bo'lguvdi meteorolog bilan gaplashuvdik meteorolog bilan podkast bo'lganda bitta zo'r o'simlik bor u iste'molchilikni ham qoniqtiradi odamni iste'molchiligini lekin e, tabiatni ham qoniqtiradi pista <un brewery> anaqa kunga boqar ha A... nima fistashka a fistashka да hmm. juda yam zo'r narsa lekin i ekiladi hozir hmm. o'sha pistani ekish uchun million gektar joylar ajratilayotgan ekan hmm. subsidiyalar berilayotgan hmm. ekan chunki odam pistani eksa yetti o'n yil parvarishlasa mana yetti o'n yil ech nima bermaydi hech narsa eraks qilh kerak yetti o'n yil o'n yil ekib parvarishlasa o'sha pistani berishni boshlaydi pistani qimmatga sotish mumkin va uni ekkandan keyin ha anaqa yer osti gruntni ostidagi suvlarni nasos sifatida chaqirishni boshlaydi o'zi o'zi bo'ldi undan keyin parvarishlash ham kerak emas mm ekan -hmm. o'zi 'shu yer osti suvlarni chaqirib olib o'zi o'zi o'zini anaqa parvarishlashi mm -hmm. davom etaverar ekan mm -hmm. va shu ekib tashlasa masalan nima deb o'ylaysan agarda shu cho'l zonalarimizda juda yam ko'p pistani ekib tashlasa mm -hmm. mana saksovul ekishgan saksovul lekin shunchaki changga ushlab turadi pistani eksak suvlar qaytib kelarmikan yoki bu yerda qanaqadir e, geologik kattaroq muammo mua bormikan e, bizda odamlar o'ylashadi suv bo'lsa daraxt bo'ladi deb o'ylashadi lekin aslida daraxt bor daraxt da, bo'lsa suv su bo'ladi chinor bol ham chaqiradi chinor ha. ham chaqiradi chinor e, mana shu yerost suvlarini tortib oladi va ushlab turadi nimaga oxirgi paytda qum bo'ronlari ko'p bo'lyapti chunki o'sha yerni tuproqni yani, ushlab turadigan o'simliklar kam hmm. ildizlari ushlab turadi pista judayam pista va sho'r sho'rdanak borku o'shalar juda yam yaxshi o'simlik hisoblanadi chunki birinchidan ham o'zini o'zi eplaydi ikkinchidan yerdagi o'sha tuzlarni olib chiqadi bizda esa tuzli zona juda ko'p masalan o'sha qoraqalpog'iston taraflari hamma joyga fistashka ekish mumkin lekin odamlar nimaga bu o'sha bmd tarafdan aytilyapti ko'p seminarlarga ge borganimda bizga alohida kitoblar tarqatishgan fistashkani ki nimaga ekish kerak uni qanaqa parvarish qilish kerak qanaqa foydali sizga subsidiyalar bor buni ek, eksangiz degan narsalar bor lekin odamlar dehqonlar bu narsani qilmayapti chunki <laughs> o'sha yetti yil hech narsa olmaslikka chidayolmaydi <laughs> dehqonlar o'rgangan bir yil ekadi yilni oxirida daromad oladi ikkinchi yil yani, ekadi ik daromad oladi ar buni tushunsa bo'ladi lekin nima deydi agar oxirini ah, ah, ko'rsa juda katta pul olib keladi nimaga mana o'rta osiyo umuman o'rta osiyo fistashkani yetishtirish uchun juda yaxshi zona hisoblanadi lekin uni aslida qayerda qayerdaytishtirish eron adashmasam o'sha joylar ular katta pul ishla pul topishadi shundan hattoki eksport qiladiganlar katta pul topadi lekin bizar topishimiz mumkin bundan juda katta pul eksportdan a biz esa haligacha nima ekyapmiz paxta ekyapmiz bizda orol dengizi paxta tufayli quridi lekin biz haliyam kallamizni ishlatmadikda haliyam paxta ekyapmiz haliyam beshinchi o'rinda turibmiz o'zi butun dunyo bo'yicha paxta yetishtirishda shuning uchun hali ham o'roldingiz ko'paymayapti man o'ylaymanki agar to'g'ri narsalar ekilsa oddiy primer bu archa archani ekishadi ko'chalarga hamma archa qurib yotibdi agar kallani ishlatib hattoki tashkent cityda uzun uzun archalar bor edi hozir borib ko'rsangiz hammasi sap sariq bo'lib turibdi ha shuncha pulli narsa o'rniga go'zal katalpa chinor terak terak ham xuddi shunaqa ek shuni agar to'g'ri o'simliklar ekkanimizda biz suv resurslarimizni ham ushlab qolgan bo'lardik umuman mana bu qum bo'ronlarini ham oldini olgan bo'lardik va pul ham topardik edik ну mani o'ylashim bo'yicha mana dehqonlarga mana masalan oldin bitta dehqon o'nta o'zini o'ziga foyda keli bir yilda foyda keltiradigan daraxt ekkan bo'lsa ana o'sha zonasidan tashqari ya'ni qo'shimcha qilib o'sha pista ekish uchun o'sha investitsiyali uh, o'simlikka ekish uchun joy ajratib berishsa ana o'shanda balki ekishardir chunki mana hozir biz aytayotgan narsa dehqonlar yetti o'n yil kutsin eksin shu o'simlikni ana o'shanda zo'r bo'ladi deyapmiz lekin ularni nima deydi intereslarni inobatga olmyapmizda hozirgi dehqonlari agarda ularga qo'shimcha yer ajratilib berilsa ana o'shanda adolatli bo'lardi ana o'sha qo'shimcha yerni ham faqat bir yilda bir marta foyda beradigan o'simlikka ishlatib yuborsa ana o'shanda noto'g'ri qildinglar deb aytsak bo'lardi lekin o'sha nima deydi dehqonlarni yana bitta muammosi <muchas> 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 bor <muchas> ularda <muchas> yer arendada har yili arenda to'lashadi ularni xususiy yeri yo'q shuning uchun ham ko'p dehqonlar har yili o'sha yerdan iloji boricha unumli unumli foydalanishga harakat qiladi masalan yangi yo'lda qulupna ekishadi maydan keyin shartta uni uzishadida o'rniga makajohor ekishadi makajo'xor kuzga borib yana hosil beradi uni tayanasini olsa bo'ladi jo'xorisini sotsa bo'ladi dehqonlar iloji boricha bir yilda o'shandan foyda olishga harakat qilishadi hmm. yana bitta narsa yomon mana shu yerda nimaga qumbo'lonlar bo'lyapti masalan o'sha hosildan bo'shagan yerni dalani tezroq keyingi hosilga tayyorlash uchun bizda tagida qolib ketadiyu masalan bug'doyni kesib hmm. hmm. tagidagi o'shanisini yoqadi <laughs> <laughs> bizda ko'p mana nimaga uh, chiqsa shahar tashqariga chiqsa ko'p narsa yonib turganini ko'rsa bo'ladi va qop qora bo'ladi xunuk bo'lib yotgan bo'ladi chunki o'sha narsani tezroq olib tashlab uni chirishini kutib o'tirmaydida yoqib yuboradida bitta ag'daradi bo'ldi keyin narsani ekadi yerga uh, dam bermaydi bu bu yerda man ularni oqlashni xohlamayman ha dehqonlarni hayoti qiyin lekin bitta hosilga ko'nishi va yerni qadrlashi kerak biroz balki bu o'sha xususiy bo'lmagani bilan bog'liqdir agar xususiy bo'lsa ular sal bal yerni qadrlashardi yoki bedapoya eksa o'sha yer o'ziniki bo'lmagani uchun да tezroq ko'proq ko'proq pul ishlashga harakat qilishadida ну окей lekin bu yerda sal davlat ham yordam berishi kerak va o'sha yoqishni yoqish umuman qonunga xilof hisoblanadi va o'sha yoqqani uchun mana bu yerdagi u katta joyku bizda masalan ko'p joy qishloq xo'jaligi o'sha tuproq faqat tuproq qoladida uni ushlab turadigan o'sha bug'doyni ham tagida ozgina ildizi bor u yo'q bo'lgani uchun u tuproq ko'tariladika uchib ketishga moyil bo'lib qoladi bitta shamol turadi bo'ldi bu ketdi keyin aylanadi aylanadi o'sha samarqandga boradi toshkentga keladi va shuncha odamni zaharlaydi yoqish emas aslida kuzda masalan kuzda olib bo'lgandan keyin qoldirsa qishda qor yog'adi boshqa qiladi mana bu hamma частицаlari osha bug'doydan qolgan narsalar ular chiriydida bitta yerni ag'darganda yerni shunaqa легкий ani tuproqni shunaqa yengil unumdor qilib qo'yadi chunki u organik chiqindi hisoblanadi masalan hammani uyida golландский gullar bor mana bu ham manimcha gollandskiy gul ani gul ham женское счастье gollandski gul ular bizani tuproqda o'smaydi bularni tuprog'i mana takoy yengil tuproq mana olganda mm. mana olsa сразу mm. olsa bo'ladi qo'lini mm. tiqsa kiradi mana shu yengil tuproq hisoblanadi agar e, bog'dorchilikdan xabari bo'lgan odamlar bo'lsa chorsuvda shunaqa narsa bor mundoq g'ishtga o'xshaydi o'shani tuproqqa aralashtiring deyishadi uyga olib kelib suvga solinadi u ishib ketadida xosga aylanadi o'simlikni qoldig'i shu uni <im> tuproq bilan aralashtirganda tuproq shunaqa yengil bo'ladi mana shu narsa tabiatda bor tabiatdagi o'sha barglarni kuzdagi barglarni olib turib chiritib uni bitta tuproq bilan aralashtirib yuborsa shunaqa yer bo'ladi mana shunaqa yer bo'ladi va keyingi safar masalan o'sha yerini bitta dam oldirib shunaqa o'g'itlasangiz nima eksangiz nima deydi qulupnay eksangiz qulupnayingiz mana bundaqqina bo'lmaydida keyingi safar mana shundoq bo'ladi zo'r bo'ladi bu o'sha mana shundaq bo'ladi zo'r bo'ladi shirin bo'ladi bu hammasi yerga bo'lgan muhabbatga bog'liq yerni sevish kerak uni faqat o'sha foyda bersin foyda de bersin de, deyish kerak emas ozgina dam berib o'sha oldingi nimalarni ko'rish kerak o'zi mana shu qum bo'ronlar chang bo'ronlar ko'tarilyaptiku ana ikki yil oldin toshkentga ham qanqa katta qumli bo'ron kelguvdi esingda bo'lsa hamma yoq qum bo'lib ketuvdi д umrimizda ko'rmaganmiz toshkentda <usurma> unaqasini unaqalarni u unaqalarni ko'payishi ehtimoli ko'payib boryapti hozir да да keyinchalik juda ko'payadi chunki bizda hozir katta daraxtlar yo'q ildizi katta bo'lgan biza daraxtni ko'ramizu tashqarisini ko'ramiz katta Uh, yer buni tagi ham shunaqa xuddi katta bo'ladi daraxtni tepasi qancha katta bo'lsa bu juda judayam chiroyli narsada daraxt tepasidagi shoxlari qanaqa bo'lsa ildizi ham shunaqa katta katta uzun bo'ladi hmm. juda judayam chiroyli mezaki filmlarida ko'rsatilgan bu narsa xuddi uh, shu narsa tomirlar ushlab turadi yerni agar o'sha narsa bo'lmasa ko'payaveradi a bizda esa unaqa joy ko'p hozir ya'ni ildizlar yerni pastga tortib turadi demoqchimisan tuproqlarni sab tuproqni ushlab turadi qumbo'ronlarida esa uchishga moyil bo'lgan tuproq uchadi bizda uchishga moyil bo'lgan tuproq juda ko'p bu o'sha sahrolarimizda bor cho'llarimizda bor orol dengiz atrofida bor va shaharda hozir uh, bo'sh joy bo'sh nima deydi a uh, nima deydi qishloq xo'jaligidan bo'shagan yerlar bor hammasini usti bir qatlam tuprog'i bo'ladi uchishga moyil lekin mana shu tuproq uh, hosildor tuproq hisoblanadi mm -hmm. yaxshi tuproq mm -hmm. u uh, uchib ketgandan so'ng o'sha ma'lum bir hududda tuproq nima e, deydi foydali nimalardan qolib ketadi foydali moddalardan foydali tuproqdan mahrum bo'lib qoladi lekin yaxshi tarafi o'sha uchib uch borib qayerga qo'nsa o'sha joyda foydali tuproq bo'ladi mm -hmm. faqatgina shu yaxshi tarafi lekin bu nima deydi tabiat tomonidan bo'lishi kerak agar odamzod o'sha o'simliklarga e'tibor bermasdan buni ko'paytiraversa nima deydi barbi odamzodku sababchi nima deydi qum bo'ronlari odamni zaharlaydi o'zi mana shu uh yozni ikki ming yigirma uchinchi yilni yozda cho'qqisini ko'rsatdi mana eng chang yoz mana shu bo'lsa kerak adashmasam boshqa yigirma yettiga kirganman umrimda unaqa yozni ko'rmaganman chang yoz allergiyam ham mana shu yozda qo'zg'ab ketdi umuman changga allergiyam bor hech qachon unaqa kuchli qo'zg'amagan dori uh ichyapman -huh, u uh ham -huh. yordam bermayapti <laughs> adashmasam keyingi yil undan ham battar bo'ladi agarda hozir nima qilishimiz mumkin nima qilsak bo'ladi mana biza oddiy odammiz hozir mansan borib bitta daraxt ekishimiz mumkin lekin baribir u yuz yil mobaynida o'sib chiqishi kerak bo'ladi uni kutishimizga to'g'ri keladi o'n yil yil katta bo'lguncha o'n yil ha o'n yil kutishimizga to'g'ri keladi ho'p mana bizar oddiy odamlar daraxt ekaolaymiz мусорni saralomiz uh -huh. daraxtni kesmasdan parvarish olamiz uh -huh. o'sib bo'lgan daraxtlarni nima qilish kerak yana uh, birinchidan uh, bu narsaga hamma nima deydi o'zini mas'uliyatini sezish kerak masalan ko'chada kimdir daraxt kesib kesayotgan bo'lsa indamasdan o'tib ketish kerak emas mani mahallam emas mani rayonim emas manga farqi yo'q deb borib so'rash kerak aka nimaga kesyapsiz bormi hujjatingiz ko'rsating menga hujjatingizni hujjat yo'q bo'lsa bo'ldi man telefon qilaman turing shu yerda milisiyaga telefon qilib shu yerda turib shu daraxtni kesmaslikka harakat qilish kerak ikkinchidan mashinalardan kamroq foydalanish kerak ko'pincha mana shu ko'tarilgan qum bo'ronlari va smog bu uh, uh, sifatsiz yo'l va mashinalar sakson besh foiz bu sifatsiz yo'l sifatsiz yo'l chunki mana yo'l sifatsiz bo'ladi yaxshi nima deydi yaxshi moddalardan yaxshi xomashyodan qilinmagan bo'ladi hmm. mashinani baloni aylangan sari yemiriladi uh, o'sha ah. balondan balondan chiqadi yemirilgan yem, moddalar ah. asfaltdan chiqadi hozir o'zim aytdimu polimerlardan yo'l materiallar a demak rezina ishqalanadi yo'lga rezina ham havoga chiqadi mikro plastik ko'rinishda i asfalt ham mikroplastik ko'rinishda chiqib ketadi man chang haqida o'sha video qilganimda mm -hmm. xumbo'lronlari man tuproq og'zimga soldimdas ha o'shanda hayron bo'lganman aytgancha odamlar mo'tabar a, o, instagramda eko bloger <laughs> deb hisoblanadi uh, profilning nomi o'rik guli <laughs> va uh, mo'tabar o'zbekistonda yagona ekobloger juda yam faol ekobloger shuning uchun agarda uning faoliyatiga qiziqadigan bo'lsangiz mana masalan og'ziga tuproq solib uh, mana shunaqa yigirma yildan keyin shunaqa bo'lamiz deb tuproqni tuflabyoga <laughs> joylari bor uh, paketdan yasalgan kostyumda odamlarni e'tiborini jalb qilish uchun mana shu muammoga jalb qilish uchun aylanib yurganligini videolari bor qoraqalpog'istonga borib suv muammosi haqida film kichik film olgan o'shanga agarda qiziqsangiz profilning havolasini albatta videoni ostida qoldirib ketamiz obuna bo'linglar obuna bo'lishni juda ham tavsiya qilaman juda ham foydali va jamiyatga muhim bo'lgan blog eko blog rahmat demak o'sha tuproq solganimda ikkita tuproq oldim ikkita ikki marta olindi bu kadr birinchi tuproq bu o'sha yo'lni chetidagi yo'l mana bu tuproqli daraxtni tagidagi nima edi tuproq u oppoqqina yaxshi tuproq edi unda yaxshi hmm. chiqmadi bu kadr yoqdi tami yaxshi tami yoqdi toza tuflab tashladim нормальны ikkinchisi yo'lni bo'yida olganim uchun yo'lni bo'yidagi tuproqni oldim daraxtni tagidagi de. hmm. qoraroq edi u ozgina hmm. o'shandan keyin uch kun tomog'im bor ediо mana sрazу sezildi qanaqadir uh, a qanaqa qilib ajratding mana bir kunda ikkala tuproqni bir kunda bir kuna birinchi soldim uh, tuflab tashladim besh daqiqadan keyin keyingi tuproqni soldim uh -huh. uh, ikkinchi tuproqni ta'misi сразу sezildi birinchi tuproq xuddi kartoshkani ustidagi tuproq man yallab ko'rganman kartoshka siey bo'lib <laughs> uh <-huh. laughs> taksikoz paytim <laughs> uh, ikkinchi tuproq bu yo'lni bo'yidagi tuproq edi uh -huh. va u juda yam yomon ta'sir qildi menga tomog'im achishib qoldi mana shunaqa undan keyin сразу achishib qoldi да сразу og'zimga solishim bilan boshqacha tam boshqacha nima bo'ldi hattoki boshim aylandi biroz benzin boshqalarni ta'mi sezildi сразу hmm. bu hammasi o'sha tuproqlarda bo'ladi va smог hozir olti oydan beri manimcha toshkent tepasida смоg bor bu hammasi o'sha mashina va sifatsiz yo'l a, yana plyus qurilish yaqinda bitta video chiqdi qaysidir bloger qurilish haqida chang haqida olgan ekan murod nazarov нет murod building o'shandan olgan ekan qarang mana qurilish sababli bo'lyaptiku chang desa murodbuilding qurilish hozir boshlandimi deydi bu nima deydi mensimaslik o'sha qurilish sababchiligini aytish mumkin edi ha qurilishdan bo'lyapti lekin uni kam oldini olish uchun biz setkadan o'rayapmiz biron nima qilish mumkin edi va afsuski bunga nima deydi sog'liqni saqlash vazirligi ham shunaqa muomala qildi chiqardiki smok odamlarga xavfli emas deb lekin hozir o'nta bemor bo'lsa undan sakkiztasi allergiya bilan boryapti hattoki uch oylik bolada biz yaqinda o'zimni qarindoshim bordi biz bronxit deb o'ylagandik yo'q unda allergiya otasida yo'q allergiya onasida yo'q u allergiyaga chalingan hammasi <ə, smoke> mana shu smokdan mana shu qurilishdan mana shu daraxtlarni kesishdan hammasi mana qanaqa bo'lishi kerak o'zi masalan qurilish ketyapti atrofini nimadir bilan o'rash kerakmi yevropada qurilish qilsa birinchidan o'sha atrofini oq yashil setka borku o'sha o'raydi keyin sepadigan suvi bo'ladi uni sharillatib emas biza nima deydi shlangada olib chiqib nima deydi tashqarilarga sepib turishadiku chang ketsin deb u ichimlik suvini ularda shu tepadan bitta sepadi pastga tushiradi va ko'p binolarni rekonstruksiya qilishadi ular ich usti qoladida ichini buzib to'g'irlashadi ichini usti qoladi hmm. unda o'sha hamma narsa ichkarida bo'lgani uchun uncha ko'p chang chiqmaydi hmm. va ko'p qurilish qilishmaydi <laughs> bizda hozir endi uh... bizada ha hozir katta pastroyka ketyapti ya'ni anaqa osmonopar binolar paydo bo'lyapti u периодda endi yashab o'tish kerak bo'ladi yani endi biz necha yildan beri shunaqada yashayapmiz yo'dri man aqlim ta taniganimdan beri toshkentda remont toshkentda hamma narsa qurilyapti buzilyapti qurilyapti hattoki mana buzilishlar ko'p mana nima keragi bor edi poytaxt e, nimani biznes senterini buzishni mustaqillikdagi buzigan hozir <gazır>, ichini buzishyapti mani eshitishimcha ustini ham buzishadi nima keragi bor edi yaxshi bino chiroyli bino ichi yaxshi edi nimaga buzasan shuni yaqinda o'sha nima deydi yana ichki ishlar vazirligimi biz daniyasi skverdagi u ham buzilyapti ha u yerda yomon xotiralar bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin nima keragi bor bu baribir tarixku nimaga buzasan yaxshi narsalar ham buzilyapti Uh, ho'p o'rniga qurilishlar bo'lyapti lekin buni ichida qancha hop changni qo'yib uh, qo'ysak qancha qurilish uh, chiqindisi bor bizda utilizatsiya qilinmaydi afsuski borib yana bu bir bitta joy bo'lgan ekan uh, tadbirkorga sotilgan tadbirkor kartoshka ekan kartoshka pastroda o'sishi kerak bilamiz и e, kovulasa kartoshka hosil bermagan yaxshiroq Yax, tegini kovulasa katta gektar joyga qurilishdan qochiqqan beton tetonlarni ko'mib ustiga bitta qatlam tuproq tashlab berishgan ekan unga voy bechora shunaqa joylar juda ko'p chunki mana bu qurilishdan chiqayotgan chiqindi juda juda ko'p betonlar mana bu hammasi mana mana shaharlar qurib bo'lgan shaharlar borku rivojlangan davlatlarda qurib bo'lingan shaharlar shaharlar mana shu стройкаlaran o'tib bo'lgandan keyin ya'ni qurilishlar to'xtab bo'lgandan keyin Uh, mana shu ko'tarilib ketgan smok ko'tarilib ketgan chang ana shuni qanday qandaydir qilib to'g'irlasa bo'ladimi ma, holatni mana chunki hozir bar baribir hech nima qilolmaymiz mana shahar qurilib bo'lishini asosiy mana shu uh, osmon o'par binolar qurilib bo'lishini kutishimiz mm -hmm. kerak qurilib bo'lgandan keyin mana hammasi bit bo'lgandan keyin chang bo'lib yotibdi hamma yoq smok bo'lib yotibdi bu holatni qandaydir to'g'irlasak bo'ladimi o'zi bunaqa pretsedentlar ya'ni holatlar bo'lgani boshqa davlatlarda shahar qurilib bo'lingandan keyin asosiy qurilishlar tugagandan keyin mana shu ekologiyani nima deydi yaxshilash ta'mirlash o'ziga keltirish jarayonlari birinchidan man mutaxassis emasmanu lekin aytishim mumkin hali toshkentni gen plani tasdiqlanmagan mm -hmm. gen plan tasdiqlanmasdan turib mingta narsa qurilyapti buni ertaga gen plan tasdiqlanganda buzish va qayta qurish ehtimoli katta buni o'sha mutaxassislarni podkastlarini gaplarini eshitganidi aytyapman у o'zi logicчно qarasa gen plan bo'lmasdan turib bino qurilishi bu ahmoqlik ikkinchidan bizda man o'ylaymanki mana shu qurilish ishlari bitgan taqdirda ham ekologiyani qaytarish oson bo'lmaydi chunki har bitta qurilish bo'layotganda katta yashil zona yo'q qilinyapti uni o'rniga yashil zona ko'rib chiqilayotgani yo'q hamma novastroykalarni ko'rsak katta novostroйка sakkiz to'qqiz uh, подъезд новостройка bo'ladida o'rtasida betondan qilingan uh, bolalar o'ynash uh, joyi bo'ladi bolalar maydonchasi u yerda to'rtta beshta daraxt bor ko'rgazma uchun uh, aslida mana uh, nechtadir odamga hozir esimdan chiqdi nechtadir odamga bitta katta зеленый zona bo'lishi kerak <coughs> bu oddiy uh, nima deydi uh, uh, beton qo'yib uh, orasiga daraxt ekilgan joy emas tuproq o't daraxt uh, kichkina uh, ko'lcha mana shunaqa зеленый zona bo'lishi kerak mm -hmm. bizda esa mana shu зеленый zonalar hozirgi kunda toshkentdami o'zbekistondami adashmasam qirq bittami qirq uh, beshtami atagi qolgan buni o'zimiz ko'rishimiz mumkin hamma parklar boshqatdan rekonstruksiya qilinyapti зеленый zonalar olib tashlanyapti sun'iy ko'llar kamayib ketdi alisher navoiy bog'idagi sun'iy ko'l yo'q katta bog'lar yo'q har bitta narsa qurilganda esa katta maydondagi o'sha daraxtlar yo'q bo'lyapti o'rniga qurilayotgan katta bog' yo'q shuning uchun ham man bilmayman ertaga nima bo'ladi faqat bitta nimani ko'rsatishdi yechimni katta новостройкalarni tepasiga nasos qo'yishar ekanda u sun'iy yomg'ir bo'lar ekanda o'sha changni pastga tushirar kan qanaqa ishlaydi u nasos o'sha xitoyda ko'p bo'lib turadiku chang bo'ronlar o'shani kamaytirish uchun tepada mundoq sepadigan borku i qib sepib turadigan i nima deydi maydonchalarga sepadigan sug'orish fantanlari o'shanga o'xshagan fantan qo'yilar ekanda nimani De... domni tepasiga i uy e, manaqa qiq qiq qilib turganda xuddi pastga yomg'ir bo'lib yog'ayotgandek sun'iy yomg'ir deyilar ekan bu narsa shu narsa yechim deb ko'rsatishyapti mm -hmm. hattoki biznesmenlar olib chiqqan bu narsani lekin bu yechim emas chunki sмог mana shu dom tepasidagi bo'lmaydi u ancha nechadir kilometr bo'ladi uni siz samolyot uchsangiz ko'rasiz toshkentni ustidan uchsangiz bitta ko'rpachaga o'xshab yoyilib turibdi hattoki nimaga charxpalakka chiqib ko'rsa ham bo'ladi hmm. bitta unda ko'rpacha <laughs> bo'lib turibdi u narsa u narsa sizni domingizni tepasidan bo'layotgani <laughs> yo'q va bu yerda bizda ayniqsa texnik suv kam ichimlik suvi sepiladi hech qanaqa foyda bermaydi bu xuddi nima deydi yarani ustiga biz yoshligimizda qilardikku barg tuflab yopishtirib qo'ygandek oppoq bo'ladi degandek ho'p ekran yana o'chib qoldi da ekran o'chib qolaverar ekan uyalyapti uyalyaptisandan ho'p podkastimizga kelganigiz uchun katta rahmat sizga rahmat sizlarga <laughs> rahmat chaqirga judu qiziq narsalarni <laughs> gaplashdik <laughs> yaqinda aytgancha orol dengiziga o'sha borib kelay dedimku o'sha yerda mana shu orol dengizini holatini ko'rganimizdan keyin o'zi tabiat muammolariga qiziqishimiz ko'payib ketdi bir payt jamoamizni o'shanga burg'ulash haqida video chiqqandan keyin tabiat qanaqa ishlaydi degan video chiqarmoqchimiz ya'ni tabiatni sikli qanaqa ishlaydi va mana shu siklda bizda nima buzilgan nimasi noto'g'ri ishlayapti va to'g'irlash uchun nima qilish kerak shu haqida bitta katta video qilmoqchimiz sani chaqirmoqchi edim bo'ldi bo'ldi ikta yordam berish uchun руками ногами за o'shanga yana bir marta rahmat bu bizada mutabarida o'rik guli o'zbekistonda yagona va eng faol ekobloger obuna bo'linglar bu esa sigma podkastida bizni <coughs> ko'rib turganlarga murojaat qilmoqchi edim podkastdan keyin umid qilamanki siz namsochiqdan voz kechasiz o'rniga ro'molchalarga o'tasiz paketdan iloji boricha voz kechasiz endi umuman voz kechish qiyin albatta uh, batareyalarni yig'asiz va ko'p martalik idishlarga o'tasiz hamma bir martalik idishlar bu yomon ko'chada har safar baklajkada suv sotib olgandan ko'ra bitta term sotib oling yoki idish sotib oling va o'shanga suv oling kafega kirganda ham bir martalik idishda kofe emas o'tirib iching har doim eko alternativani tanlang mana mutabar bizani podkastimiza kelganda bu yerdagi hamma nam sochuvlarni hamma haligi plastik stakanlarni olib tashladik faqat mana suv suv bor faqat kofe olib kelib berganimizda ham anaqa kofe ichasanmi deb so'rasam plastik plastik stakandami yo'q ichaman deb qoldi yo'q yo'qn shishali degandan keyin ha mayli mayli olib kel rahmat rahmat zo'r bo'ldi